Hozir biz ismi fail bilan sifati mushabbahani farqlab olamiz. Ismi fail fa'ilun qolipida bo'ladi. Masalan, daribun qolipi fa'il. O'zi ism tanvindan bilinib turibdi. Fa'ilun qolipida. Endi sifati mushabbaha. Sifat deganini tushunib turibmiz. Hozircha o'zimizni tushunchamiz. Endi mushabbaha degan so'zga e'tiborimizni qaratamiz. Mushabbaha degani o'xshash degani. Sifatga o'xshab ketadi degani. Xo'p. Endi buni misoli, masalan, qaviyun Hasanun. Buni qolipi har xil. Buni faqat kitobga qarab bilib olamiz. Kitoblardan. Mana bittasi Qaviyun bo'lsa, bittasi Hasanun, bittasi masalan Jamilun, ha? Mana shular sifati mushabbaha bo'ladi. Endi ismi fa'il ish harakatni bajaruvchi hisoblanadi. Masalan, daroba, urdi fe'lini uruvchi kishi amalga oshiradi. Uruvchi odam, masalan, 10 daqiqa, yarim soat, 1 soat urishi mumkin. Agar sportchi bo'lsa, 2 soat mishokni urishi mumkin, lekin charchab to'xtab qoladi. Ana endi kuchli odamchi, pahlavon odamchi, ertalab ham, tushlikda ham, kechqurun ham pahlavonligicha turaveradi. Chiroyli odam, go'zal kishi bo'lsa ham, bu go'zallik ertalab ham, kechqurun ham, kechasi ham turaveradi. Agar u fonogramma bo'lmasa-da endi. Haqiqiy sifati mushabbaha bo'lsa. Endi qoida chiqazamiz. Agar ish harakat boshqa tomondan amalga oshirilsa, ya'ni Alloh taolo tomonidan bizda tug'ma talant deydi. Tabiiy bo'lsa, unda sifati mushabbaha bo'ladi. Ya'ni uning chiroyliligi go'zalligi Alloh tomonidan berilgan. Agar o'zi yasanib olsa, qalbaki qilib, unda ism fa'il bo'ladi. Tushunali? Suv bilan yuvgandan keyin ketib qoladi, yo quyoshga chiqsa, erib ketsa ketib qoladi va hokazo. Yoki changga botib qolsa, changni tortib oladi. U ism fa'il bo'ladi. Insonni o'zi tomonidan amalga oshirilsa. Lekin Alloh tomonidan berilgan kuchli, chiroyli, qo'rqoq, endi qo'rqoqlik ham tabiatan bo'lsa-da. Ba'zilar o'zini botir ko'rsataman deydi, lekin tabiatan qo'rqoq bo'lsa, jabanun, ha? U sifati mushabbaha bo'ladi. Lekin ismi fa'il o'rnida keladi. Farqini bilib oldingmi? Demak, buni maxsus qoliplari bor, vaznlari bor. Shulardan bilib olamiz. Ismi fa'ilda, demak, fa'ilun qolipiga tushishi bilan va ish harakatni o'zi bajarishi bilan bilib olamiz.